Sayyoramizdagi o'ziga xos mamlakatlar ko'pchilikni tashkil etadi. Turfa olam bugungi videoroligida eng qadimgi ko'priklarni haligacha buzmay foydalanib kelayotgan mamlakatlar va ularning top 5 taligi bilan sizni tanishtiradi. Marhamat, tomosha qiling. Italiyaning poytaxti bo'lmish Rimda Fabritsiya nomini olgan ko'prik mavjud. Mazkur ko'prik eramizdan avvalgi 62-yilda Lutsi Fabritsi tomonidan qurilgan. Eramizdan avvalgi 21-yilda Mark Lolli va Quint Emily ismli konsullar ko'prikni eramizdan avvalgi 23-yilda sodir bo'lgan suv toshqinidan keyin qayta qurishgan. Biroq ko'prikni aynan qayerini qayta qurishgani haqida hech qayerda hech qanday ma'lumot yo'q. Italiyaning Florensiya shahrida qad ko'targan Ponte Vecchio ko'prigi ham yer yuzidagi qadimiy ko'priklardan sanaladi. Ponte Vecchio so'zi italyanchadan tarjima qilinganda qadimiy ko'prik ma'nosini beradi. U 1345-yilda qurilgan bo'lib, to Gersog Ferdinand 1-ning davriga qadar undagi kichik do'konchalarda baliq va mol qo'y go'shti sotishgan. Bu yerda 15-asrgacha qassoblar bozori bo'lgan. Shuning uchun ham hozirgi kunda ham ko'prikdan ayrim paytlarda yoqimsiz hid taralib turadi. Bugungi kunda ko'prikda zargarlar oldi-sotdi qilishadi. Xojru ko'prigi Eronda Isfahonda barpo etilgan. U 1667-yilda qurilgan. Ko'prik Zayanda daryosi ustida qad ko'targan bo'lsa-da, uni qurdirgan Shoh Abbos 2-chi o'rtasida o'zi uchun kichik ark ham bo'lishini istagan va loyihani shaxsan o'zi tasdiqlab bergan. Hozirda esa Shoh Abbos o'tirgan ark kafe va kichik muzeyga aylantirilgan. Xitoyning Shizhuan shahrida Antzi deb nomlangan ko'prik bor. Bu ko'prik 605-yilda barpo etilganligiga alohida ahamiyat berishingizni so'rardik. Antzi ko'prigi o'z tarixi davomida 10 dan ortiq suv toshqini, 8 ta katta urushni boshdan kechirgan va 9 marta qayta qurilgan. 1591-yil Venetsiyada Rialto nomi bilan ko'prik quriladi. Uning loyihasini e'tibor bering. Buyuk arxitektorlar Michelangelo, Palladio, Vignolalar chizishgan. Ushbu ko'prik tarixda Yevropadagi uyg'onish davrining eng buyuk namoyandalari yaratgan eng yirik inshoot va hozirgacha saqlanib qolgan inshoot sifatida nom qoldirgan. Turfa olamni kuzatib boring. Sizga yoqadigan ma'lumotlar oldinda.